Ne bo'ldi aka? Sotil qaytdimi? Sotildimi qayt? Beraman hozir pulingni. Bo'ldi aka, beravering, men o mashinada bo'laman aka. Necha puldan sotdingiz aka? Orkangdan bor, qo'ydi orkangdan bormi? Qo'chqor so'rdi. Necha puldan bo'ldi boy aka? 11 million 200 mingga olgandim, o'sha pulga beryapman. 11 million 200. Akaxon sotmadi hozir. O'ziga beryapman. Vau, hozir kelaman. Nomerni olib qo'yaymi aka? Yo'q, yo'q, kerak emas. Bo'ldi. Aka beraman qo'chqor. Yo'q, qanchaga ketdi, ey, shepim? Bo'lyapti. Qo'chqor beraman. Aka, buqa necha pul bo'ldi? Buqa. 16 qaytdi. Qaytdi 16 dan. Bu bunisi Greenford. 23 ga sotilmadi. Sotilmadi 23 ga. Bo'ldi, boya aka aytib keting. 11. Voy, qisirmi, bo'g'ozmi? Ha, nimaga? 21 bo'ldimi? Sotildimi? 21 ga olibdi. Necha pul bo'ldi boya aka? Qisirmi, bo'g'ozmi? Gap yo'q. Yo, tog'a sotildimi, qaytdimi? Necha puldan qaytdi? 20 milliondan. Bo'g'ozmi? Qaytdi yo sotildimi? Qaytdi 58. 58 dan. Jup hammasi donasigami? Qo'chqor, ha? Qo'chqor. Yo'q, uni qarang, suzga ekan. 5 million 800 dan qaytibdi. Bular tirikchilik qilar ekan. Aka, bersangiz bo'lib o'tgan hafta berib turgansiz. Bo'ldi, shu narsa to'g'ri mana mana. Haqli ikki qo'y. Qancha, qancha? 7,5 ga oldim, 7 million 700 qilishdi. Qisir 7,5 ga? Ko'ring. 7 zo'r. 35 kiloli bu 30 7 zo'r, 7 zo'r. Ko'ring qo'shib. Gap yo'q. Bo'pti aka, nomerni ayting. 90lik. 90lik. 166 Ha? 1990. Gap yo'q aka, Alloh rozi bo'lsin. Aloqaga chiqinglar. Bo'ldi, sil. Qarang, dollar puli olib beraveraman sizni omonatlar uchun. Gap yo'q. Mana Bozorda talash yuribdi. akam haqiqiy mana shu qo'y bo'yicha haqiqiy To'g'rimi? haqiqiy xalq to'ylaydi, xalq to'ylaydi. To'ppa to'g'ri. Mana shu ukamga ham ikkita sotdim 8 mingga, u ikkita bo'lgan. Nima qilib bergan? Aka. Yo'q, aytib keting narxini aka. Shopirmi? Shopir. Ha, g'ayrat aka. Ey, shopir odam 8. Aka, sotildimi, qaytdimi? Necha puldan qaytdi aka? 6 milliondan. Bu yerga zo'r mollar chiqyapti, ha. Mollar sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga sotdingiz? 23 millionga berdim. Yana. 23 millionga? 23 millionga sotilibdi gap yo'q akalar. Bo'yi 1.20 plyus, holati ham yaxshi. Boshliq necha pulga sotildimi? Sotildi. Qanchaga sotildi? Ipi eski ipi. Tog'a sotdingizmi, qaytdimi? Qaytdi. Necha puldan qaytdi? 14,5 qiladi, 14 so'rayapti. Ha, ertalab 14,5 qilish kerak. Bu boyagi ko'chatlar necha pul bo'ldi? 30 dan qaytdi, 30 dan. 30 dan. Qo'shqonga sotamiz. 31 ga berasizmi? Voy, 33 ga xaridor bor. 31 ga beraman. 33 ga bitaman hali. Sotildimi? Necha puldan ketdi? Boy aka necha pul bo'ldi? 16 million 200. 16 million 200 ga. Nima deysizlar, arzidimi yo'q? Fikrlarni kommentariyada qoldiringlar. Necha puldan qaytdi yo sotildimi? 27 million. 27 million. Men borib telefon qilib aytib beraman. Boy aka necha pulga oldingiz? 36 3 million 600 qo'chqor ekan. Voy boshliq qancha bo'ldi endi bola? 22 million 700 ming. Sotildimi axir? Sotiladi. 35 millionga oldik aka. Gap yo'q, barakasini bersin. Qisirmi, so'liqmi? Qisir, boqqani, gap yo'q. Sotilmayapti mana shu ovoz. Tog'a nima qaytdimi? Necha pul so'rashdi? Ko'chatlar qaytdimi aka? Qaytibdi. Kelganda bitta aka, tog'a necha pul bo'ldi? Ikkitasi 38 dan qaytibdi. Qaytibdimi? Ikkitasi 38 dan qaytibdi eshan ikkalasini. To'xtasin aka, 9 ga beraman. Eng kattasimi? Qo'chqor. 9 millionga berilmadi. Ichkani boqqani oling. Ehtiyot bo'ling, yurib yubormasin labu. Bu nomerda aytib keting uka, 9 million ish qozib qo'y. 90 587 61 62 sotilgan qaytgan qo'ylardan. Telefon qilinglar, xudo xolasa. Nech pul? Sizniki emas. Ha, nech puldan qaytdi? Sotildi. 18 dan qaytdi. Pulini aytib keting. 19 dan qaytdi. Nech puldan qaytdi? 16 dan qaytdi. Bo'g'oz ekan. Nech puldan qaytdi boyaga? Ya sotildimi? Aka sotildi. Sotilibdi, gap yo'q. Sotilmagan bo'lsa nomer berib ketinglar. Sotildimi, qaytdimi aka? Nech puldan? 13dan. Bo'g'oz so'liq. Bo'g'oz. E, bo'g'ozmi demoqchi. Ha, bo'ldi. So'liq deyman-da. Adashib ketdim. Nima bu, qisirmi, so'l, nima bo'g'ozmi? 6 oylik bo'g'oz. Nima zot aka bu? Galstein Fries. Bu yoqqa aydanchi bunday nomerda aytib keting. 38 million qilishyapti hozir. Ha, bermayapsizlar. 38 millionga berilmayapti ekan akalar. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Do'rmachi chorva bozoridan. Qanchaga ketdi u? 28 million oldim aka. Bo'g'ozmi? 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz 28 millionga olinibdi. Molni holati zo'r akalar, cho'tki holatda. Bo'pti, nomerda aytib keting. 91lik. 91lik. 200 0117. 200 0117. 0117 akalar. Golstein Fries. Ha, boshliq. Omonmisiz? Yaxshimi? Yana bir marta aytaman. Olsangiz sizniki olmasangiz. Qaysini hoji? Nech pul? Olani 12 berasizlar, olani. Mana mana olsun. 12 million. Qani bitta ko'rsating molni. Molni ko'rsating. Cho'tki holatda. Qani bu yoqqa haydang, yurgizing qani. Shuni 12 qilishyapti ekan akalar. Puliga arziydimi yo'qmi nima deb like bosib. Buqa buzmagan. Ha, cho'tki. Yetib bor ekan. 700 mingdan bir so'm kamga sotdim. Yetib bor ekan. Mana mana guvoh. Yetamatan naja turibdi meni. Agar labs qilib tur shu kun. Ong. Bo'ldi jupi deb. Gapir jupini. Bu qancha bu? Olasi, olasi, ya jupigami? Bozor oxiri. Jupiga olamiz. Jupiga. Ola bilan qorasiga. Ola bilan qoraga, xudo xolasa. Yeyish ichishiga. Jupiga men javob beraman. Mol degasi menman. Men javob beraman. Kimdan oladi? Ikkovini hozir savdo qilishyapti. Duo qalaysiz, maza yaxshimi? Aka bu odam. Ey!